Bu капюшонный variantlarimiz nechi pul bu? Tepa past? 65 ming. 65 000 tepa past, a? Tepa past 65. Material qanaqa material bu? Bambuk. Bambuk, мистио. Bularimiz, opa? Bular 70 ming. 70 000dan tepa past. Bu ham bambuk, a? Bu ham bambuk. Ha, Versacelarimiz? Bular ham 65 ming. 65 000, bambuk, a bu ham? Bambuk. Hammasi material. Qalinginami? Mana. Ha, ushlab ko'ravering, bemalol. Bor. Nechta razmerdan nechigacha bor, opa, bular? 46dan 52gacha. 46dan 52gacha. Sotishgami siz? Sotishga keyin доставка ham bo'ladimi, yo'qmi Доставка viloyatda? ham bo'ladi. Sotishga bo'lsa 5000, 5000 arzonlashtirib ham beraman. Ha, pachka Mana bular nima? 60, mana bular 60 dan beraman. Ha. Telefon nomeringizni ham aytib yuboring. 94lik. 94lik. 620. 620. 39 71. 39 71. Доставка ham bo'ladi. Aha, xo'p. Xo'p, mana bunaqa zamonaviy choponlar bor ekan, qalingina bu капюшонка lar hammasi, to'g'rimi? Капюшонli. Nechi puldan, aka, bular? Bular 100 000. 100 000dan. Tigrlar 90 000dan. Tigrlar 90 000dan. Razmerlari nechidan nechigacha? 8dan 56gacha. 48dan 56gacha variantlarimiz bor mana. Доставка chi? Доставка ham. Ko'proq olishadigan bo'lgan. Telefoningizni berib qo'yingiz. 99. 99. 771. 771. 86. 86. 36. 36 ga aloqachi qilaverasizlar. Uyda chang bor. Kechasi bilan aksirib chiqdi. Opa, bular nechi pul ekan? 140 000. 140 000. Тройка deyilarmidi bu, nima deyiladi bu? Тройка, тройка. Тройка. Nechidan nechi razmeri? 48dan 54gacha. 48dan 54gacha. Доставка chi пачка ga? Доставка da ham o'sha narxni beraman. Qilib beraveramiz, a? Telefoningizni berib yuboring. 94lik. 94lik. 271. 271. 5 83. 45. 83. 83 ga aloqa chiqib qo'yaverasizlar mana. Opada zo'rlari bor ekan, arzonroq qilib beraman deyishyapti mana. Opa, bu qanaqa material? Bambuk. Bambuk. Tepa past, to'g'rimi? Tepasi 56gacha razmer. Bambuk. 56gacha razmerlari bor, расцветка lari bor hammasi. Ha, mana bundan bor. Bulari 75 ming beryapman. Men цепочка liklari 85 ming. Mana bu, ha? Bu ham bambukmi? Tepa past. Bu yoqdagilar ham shu narx, ha? Цепочка liklar shu narx pachka. Aha. Telefoningizni berib qo'ysangiz, opa. 90 94lik. 4lik. 639 89 78. 89 78 Bekbar aka ga yoyma. aloqa chiqaverasizlar. Bekbar aka yoyma deyiladi, to'g'rimi bu joyi? Har kuni ishlaydimi? Har kuni ishlaymiz. Dushanbadami faqat? Ha? Bitta dushanbadan boshqa kun ishlaymiz. Aha, bo'ladi. Mana bunaqa bor ekan, tigrchali variantlar. Qalin nima deyilardi? Начёс li. Tog'a, bular nechi pul edi? Пачка mi? Aha, пачка ga. 120. Оптом ga aytavering. 120 mingdan. Начёс li deyiladimi? Начёс deyiladi. Ham qalin. 46 dan 56. 56 gacha. Tigrchali. Hammasi bir xil narxi, to'g'rimi? Telefoningizni berib qo'ya olasizmi? Telefon nomeringizni. Buni 99 99. 523. 523. 18 81. 18 81 ga aloqa chiqasizlar. Bitib qo'yaman, qiziqqanlar telefon qiladi, to'g'rimi? To'g'risi. Oho. Opa, bular necha yoshga? Yoshini farqi yo'q. Necha yoshga kerak sizga? Farqi yo'q, ha? Mana shular nechi puldan, nima deyiladi o'zi bu? Angorka. Angorka. Necha razmerlari bor bularni? Razmer 60 gacha bor. Qanaqa razmer? Sizga оптом пачка sotasiz, to'g'rimi? Оптом ham dona ham beraveraman. Dona ham, оптом ham beraverasiz. Оптом ga qanchadan berasiz uni? 220 ming. Yengi yechiladi, yoqasi yechiladi. Nimcha ham jemper. Ha, nimcha ham jemper ham qilinadi. Men kanalim bor, kanalimga qo'yaman-da, haligi obunachilar bor, qiziqqanlar telefon qilishadi. Ikki tomoni kiyiladi, yengi yoqasi yechiladi. 250 mingdan kalta, to'g'rimi? Belgacha tushadiganmi? Ha. Mana. Mana. Ikki tomoni kiyiladi, yengi yoqasi olinadi. Ha, zo'r ekan bu ham. Anolar tushib qolmaydi, nima deymiz? Zo'r. Telefon nomeringizni berib qo'yasizmi? 95lik 058 07 83 ga aloqaga chiqasizlar. Rahmat, opa. Detski kurtkachalar ham bor ekan. Aksariyat olinmaydi. Yoqdan chiroyli bor ekan. Opa, nechi puldan ekan bular? Pulini aytib qo'ying. Pulini bilaylik bo'lmasa. 65 ming. 65 mingdan. Ha? Aka, bularni nechi puldan sotyapsiz? 70 ming pachkaga. Pachkaga 70 ming. Ha, tepadagi qalinroqmi aka? Qalinroq 130 ming. 130 ming pachkaga, to'g'rimi bu ham? Takit. Bular 54gacha. 54 gacha razmi? Tosh tushib qolmaydi, xudo xohlasa. Toshlari tushib qolmaydi. Ha? Bunaqa. 3 xilmi rasvetkasi? Ko'p, ha? Tepa. Mana yo'qniki bo'lsa yo'q. Ha, qizillari ham bor. Qizili. Sarig'i bor. Ha, mana. Material qanaqa material deyiladi? Bambuk, ha? Mana bardosh. Qanchadan qilib beramiz buni? 85 ming. 85 mingdan. Mana bu zamoklilarchi? Bular 90 ming qilib beraman. 90 ming, 80 ming. Mana bular 80 qilib beraman. Bular 80 ming. Bulardan ham bor. Hammasi bambuk. Bambuk. Optumga ham ozmoz tushib Hozir beramizmi? optum shu. Ozmoz tushib beradigan joyi yo'q? Yo'q. Yo'q, ha? Bir optum joy. Ha, bo'ladi. Telefon nomeringizni berib yuboring, aytaverasiz. 90 To'rtlik. 4lik 515 38 36. 515 38 36. Qayerda sotiq qilasiz? Jizzaxdan. Xo'p, mana bu bor ekan. Aka, qanaqa materialdi bu? Velvet. Nechidan nechigacha aka razmeri bular? 48 dan 54 gacha. Aha. Mana ko'rinish tepa past. Buni hali nachosliklari yo'q, ha? Nachosliklar endi chiqadi. Endi chiqadi, ha? Ha, nachosliklar endi chiqadi. Nachos ketmayapti-da hozir. Ha, Havo issiq-ku. Shunday. Nachos kiyim. O'zingiz mana yupqa kiyim yo'q. Shunaqa. Ha, buni qanchadan qilib beramiz aka? 95 berdik. 95 mingdan. 100 ming sotayotgandik, 95 qildik. Mana доставка qilib bera olamizmi yo'q viloyatlarga ham? Qilib beramiz. Pulni Qilib beraveramiz, ha? chiqarib beramiz. Kartaga pulni tashlab berishsa. Beramiz aka. Telefoningizni aytaverasizmi? 99 99 572 572 01 26 ga Iskandar. aloqa chiqaverasizlar. Iskandar aka, Bekbar aka, Yoyma, to'g'rimi bu? Salomat bo'lasiz.